Bismillahirrahmanirrahim. Sura Hud. Nahayt şefqatlik ve mehribon Allah'ның ismi bilan boshlayman. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif Lam Ra. Bu hikmet bilan ish qilg'uchi, hammadan xabardor Alloh tarafidan nozil bo'lgan oyatlarning tuzilishi puxta, aqida, ahkam, vaz va qissalar tafsili bayon qilingan kitobdir. Alla ta'budu illalloh innani lakum minhu nadhirun va bashir. Aytqinki, sizlar faqat Allohga ibodat qilinglar. Shubhisizki, men sizlarga Alloh tarafidan avatilgan. Kafir bo'lsanglar, sizlarni Allohning azobidan ogohlantirg'uchiman. Iymon aytsanglar, Allohning savobi bilan sizlarga xush xabar berguchiman. Wa anistaghfiru robbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum azab yawmin kabir. Sizlar Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar. Ondan uningga tavba qilinglar. Allah sizlarni muayyan muddatgacha, ya'ni umringlar oxirlashib, ajlinglar yetguncha hayoti dunyodan obdan bahramand qiladi. Yaxshi ish qilg'uchiga qilgan yaxshiligining savobini beradi. Agar iymondan yuz o'rsanglar, azobga duchor bo'lasizlar. Sizlarning qiyomat kunining cho'ng azobiga qilishinglardan ansirayman. Ilallohi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. O'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytisizlar. Alloh har narsaga qodirdir. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Rastlah, ular, yani kafirlar, Rasulullah Kur'an okuvatqanda, onun yeniden ötkenleri de, onundan yoşuruş üçün yüz örüydü. Rastlah, ular kiyimleri bilen çömkini valgalları da, Allah ularning yoshirun va oshkori ishlarini bilib turadi. Allah haqiqatan dillardagini bilguchidir. Va ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha va ya'lamu mustaqarraha va mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Yer yüzüdeki hayvanlarning hammasiga rizq berishni Allah marhamat yüzüsidin ustiga olgan. Allah ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni Lavhul Mahfuzga yozilgandir. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Allah osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratdi. Osmon zaminni yaratishdan ilgari Allohning arshi
suv ustida edi. Sizlarning qaysinglarning amali yaxshi ishkanligini sinash uchun Allah ularni yaratdi. Ey Muhammad, agar sen Makka kuffarlariga sizlar o'lgandan keyin cho'qim tirilisizlar desang, kafirlar cho'qim aytadi. Bu so'zni ichiga olgan Qur'on faqat ro'shan sehrdir. وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَى أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ لَّيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ لَيْسَ مَصْرُوفًا عَنْهُمْ وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Agar biz ularga nozil bo'ladigan azobni cheklik vaqt kechiktirsak, ular cho'qim masxiri qilish yuzasidan azob nimishqa tushmaydi deydi. Rostla ularga Allohning azobi tushgan kunda ular qochadigan yer topolmaydi. Ular masxiri qilgan azob ularni qo'rshib oladi. وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ. Agar biz biror insonga rahmatimizni tetitsak, ya'ni ne'matimizni bersak, ondan uningdan tortib olsak, u cho'qim Allohning rahmatidan umidsizlanib ketadi, kufroni ne'mat qiladi. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. Agar biz pekirlik, kasallik, qattiqchilik qatorliq balolarga mubtalo qilgandan keyin uningga ne'matimizni tetitsak, u cho'qim mendan balolar ko'tarilib ketdi, endi kelmaydi deb shak shubhasiz xushallanib, mag'rurlanib ketadi. إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ لَهُم مَّغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ. Faqat baloga uchirganda sabr qilgan, ne'matga yo'liqqanda yaxshi ishlarni qilgan kishilar yaxshilardir. Ularning gunohi mag'firat qilinadi. Ular oxiratda cho'ng mukofotga erishadi. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَن يَقُولُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ كَنزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ إِنَّمَا أَنتَ نَذِيرٌ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Ey Muhammad, ularning, ya'ni mushriklarning nimishqa uningga bir xazina tushmadi yoki uning bilan billa uni tasdiqlaydigan biror farishta kelmadi deydiganligi uchun sana nozil qilingan vahyining bir qismini yetkizgim kelmaydigandu. Yetkizishdan yuraging siqiladigandu. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantirg'uchisan. Allah hamma narsani tasarruf qilg'uchidir. أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ular Qur'onni Muhammad o'zi ijod qilgan deyishamdi. Aytqinki, bu so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohdan g'ayri chaqira oladiganligi kishilaringlarni yordamga chaqirib, fasohat va balog'at jihatdan Qur'ondagiga o'xshaydigan 10 sura ijod qilib beqinglar. فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ
فهل أنتم مسلمون Agar ular bu chaqiriqlarga ovoz qo'shmasa, bilinglarki, Qur'on Allohning vahyi qilishi bilan nozil qilingan. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Sizlar Allohga bo'ysunamsizlar. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون Qilgan yaxshi amallari bilan faqat hayoti dunyoni va uning zibu zinnatini, ya'ni dunyoning ne'matlarini ko'zlaydigan kishilarga ularning amallarining ajrini bu dunyoda to'liq beramiz. Dunyoda ularning ajridan hech narsa kemaytilmaydi. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون Bundaq kishilarga oxiratda do'zaxdan boshqa narsa yo'qdir. Ularning qilgan ishlari yo'qqa chiqariladi. Qilgan yaxshi amallari hisobga elinmaydi. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون Parvardigori tarafidan kelgan ro'shan dalil, ya'ni Qur'onga asoslangan odam, ya'ni Muhammad alayhissalom hayoti dunyoni ko'zlaydigan kishilar bilan o'xshashmi? Uningga Alloh tarafidan kelgan guvohlik berguchi, ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qiladi. Qur'ondan ilgari Musoga nozil qilingan kitob, ya'ni Tavrot, Isroil avlodiga yetakchi va rahmat qilib nozil qilindi. Ani shundoq kishilar Qur'onga haqiqiy ishonadi. Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Qur'onga shak keltirmagin. U haqiqatan Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haqiqatdir. Lekin insonlarning to'lisi Qur'onning olamlarning Parvardigori tarafidan nozil qilinganligiga ishonmaydi. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين Allah'ның şeriki бар, balısı бар deb Allah'qa yalğanını çaplagan kişidinmi zalim kişi barmı? Ani şular qiyomat kuni Parvardigoriga to'g'rilanadi. Guvohchilar, bular Parvardigori haqida yolg'on so'zlaganlardir deydi. Rostla Allohning la'nati zolimlarga bo'ladi. Ya'ni Alloh zolimlarni rahmatidan yiroq qiladi. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan to'sidi. Allohning yo'lining agri bo'lishini tilaydi. Ular oxiratni inkor qilguvchilardir. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون Ani shular zaminda Allohning azobidan qechib qutulalmaydi.
Ularga Allohdan boshqa egi bo'ladigan yordamchilarmi bo'lmaydi. Ular qatma-qat azobga dochar bo'ladi. Ular haqni anglashga va haqni ko'rishga qodir bo'lolmaydi. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ana shular o'zlariga ziyon solg'uchilardir. Ularning o'ydirib chiqargan butlari ulardan o'zlarini chatga oldi. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Shak yo'qki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardir. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Şübihsizki, iman etqanlar va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigorining huzurida ojizlik bildirganlar, ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qolg'uchilardir. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Kafirlar va mo'minlardan iborat ikki firqa bor. Bir firqa amaga va g'ozga o'xshaydi. Yana bir firqa bo'lsa, ko'zi ko'radigan, quliqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Ularning ahvoli bir-biriga o'xshamdi. Ibrat olmamsizlar? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. Şübihsizki, biz Nuhni qavmiga payg'ambar qilib avatdik. U, men haqiqatan sizlarga ochiq ogohlantiruvchiman. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Bir Allohdan boshqaga ibodat qilmanglar. Sizlarning qattiq kunning azobiga uchrashinglardan qo'rqaman, dedi. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Onun qavmining kafir kattilari bizningcha sen faqat bizga o'xshash bir odamsan. Bizningcha oramizdagi past kishilar yengillik bilan sana ergashgan. Bizningcha sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliginglar yo'q. Balki biz sizlarni yolg'onchi deb o'ylaymiz, dedi. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Nuh aytdi: "Ey qavmim, aytinglarchi, agar men Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan Davidimning to'g'riligini isbotlaydigan aniq dalilga asoslansam va uning rahmatiga, ya'ni payg'ambarlikka sazobar bo'lgan bo'lsam, u dalil sizlar uchun maxfiy bo'lsa, sizlar uni yomon ko'rsanglar, uni qabul qilishga sizlarni majburlamdik. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. Ey qavmim, sizlarga dinni tabliq qilganligim uchun sizlardan pul mol talab qilmayman. Menga ajr berishni faqat Alloh o'z ustiga olgan. Men iymon etgan kishilarni
yenimdin qo'g'lib etmayman. Chunki ular shubhisizki Parvardigoriga muloqot bo'ladi. Lekin men sizlarni nodon qavm ko'raman. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ طَرَدتُّهُمْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ Ey qavmim, agar men ularni qo'g'lib etsam, Allohning azobidan meni kim qutqiza oladi? O'ylanib baqmamsizlar. وَلَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ إِنِّي مَلَكٌ وَلَا أَقُولُ لِلَّذِينَ تَزْدَرِي أَعْيُنُكُمْ لَنْ يُؤْتِيَهُمُ اللَّهُ خَيْرًا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. من sizlarga menda Allohning xazinalari bor demayman, g'aybni bilaman demayman. Men albatta o'zimni farishta debmi aytmayman. Hamda sizlar ko'zga ilmaydigan kishilarni Alloh ularga yaxshilik bermaydi demayman. Alloh ularning dillaridagini obdan biladi. Bo'lmasa men cho'qim zolimlardan bo'lib qolaman. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Ular, yani Nuh'ning qavmi, ey Nuh, biz bilan munozirlashding. Nihoyat ko'p munozirlashding. Agar rost so'zliguvchilardan bo'lsang, bizni qo'rqitgan azobni tushirib baqqin dedi. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Nuh aytdi. Uni, yani azobni agar xolisa faqat Allohla tushiralaydi. Sizlar hargiz qechib qutula olmaysizlar. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. من sizlarga nasihat qilmoqchi bo'lsam, Alloh sizlarni gumroh qilmoqchi bo'lsa, u chaqda mening sizlarga qilgan nasihatimning sizlarga foydasi bo'lmaydi. Alloh sizlarning Parvardigoringlardir. Sizlar Allohning dargohiga qaytsizlar. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. Yoki ular, yani Qurayshning kofirlari Qur'onni u, yani Muhammad alayhissalom o'zi ijod qildi deyishamdi. Agar uni men ijod qilgan bo'lsam, o'z gunohimga o'zim mas'ul. Men sizlarning gunohinglardan ado judaman degin. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. Nuhqa mundaq vahyi qilindi. Qavmingdan ilgari sana iymon etganlardan boshqa, yani iymon etquchilar bo'lmaydi. Ularning qilmishidan qayg'urmagin. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Bizning ko'z o'ngimizda vahiyimiz bo'yicha kema yosig'in. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida menga so'z ochmag'in. Ya'ni ularga shafaat qilmag'in. Ular cho'qim to'pon balosida g'arq qilinadi. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Nuh kemi yosidi. Qavmning cho'nglari uning oldidan o'tganda uni masxir qilishdi.
Nuh aytdi: agar sizlar bugun bizni masxira qilsanglar, kelajakda sizlar g'arq qilinganda, sizlar bizni masxira qilgandek, bizmi sizlarni cho'qim masxira qilamiz. سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Xor qilg'uchi azob, ya'ni to'pon balasi bilan g'arq bo'lishning kimning ustiga keladiganligini, doimiy azob, ya'ni jahannam azobining kimga tushadiganligini kelajakda bilasizlar. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. To'pon balası to'g'risidagi buyruqimiz yetib kelgan va yer yuzidan suv etilib chiqqan chaqda kemiga hayvonotlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan elib olgin. Oilangdagilar bilan halok bo'lishi hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli Voila bilan o'g'li Kanon, buning sirtida va iymon etganlar bilan kemiga chiqqin dedik. Uning bilan faqat ozg'ina kishilar iymon etdi. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Nuh iymon etgan tavalariga aytdi: kemiga chiqinglar, kemining mingishi va to'xtishi Allohning ismi bilandir. Shubhisizki, mening Parvardigorim tavba qilguvchilarning gunohini haqiqatan mag'firat qilguvchidir. Mo'minlarga nihoyatda mehribondir. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Kema ularni elib tog'dak do'lqinlar ichida uzib boradi. Nuh kemi minishdan burun o'zidan yiroqda turgan o'g'lini: "Ey o'g'lim, biz bilan billa kemiga chiqqin, kofirlar bilan billa bo'lmag'in" deb tovladi. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحمه وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. O meni suda g'arq bo'lishdan saqlab qoladigan bir tog'ning ustiga chiqib olaman dedi. Nuh bugun Alloh rahim qilgan odamdan boshqa hech odam uning jazolashidan qutulib qololmaydi dedi. Ularning orasini do'lqin ayribatdi-da, u g'arq bo'lib ketdi. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Ey zemin, suyungni yutqin, ey bulut, tarqig'in deyildi. Su so'g'ildi. Allohning kofirlarni g'arq qilishdan iborat hukmi ijro qilindi. Kema Judi teg'ining ustida to'xtadi. Zolim qavm halok bo'lsin deyildi. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Nuh Parvardigoriga duo qilib, Parvardigorim, o'g'lim mening oilamdagilardan edi. Sen menga ularning nijot tepishini va'da qilgan eding. Sening va'dang albatta haqdir. Sen haqiqatan
eng to'g'ri hukm qilg'uvchisan dedi. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Allah aytdi: "Ey Nuh, u men nijot tepishini va'da qilgan oilangdagilardan emas. Uning amali yomondir. Sen aniq bilmagan narsangni mendan so'ramag'in. Men sening johillardan bo'lmasligingni nasihat qilaman." قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Nuh aytdi: "Parvardigorim, men bilmagan narsani so'rashdan sening panohingga sig'inaman. Agar menga mag'firat qilmasang va rahim qilmasang, ziyon tortquchilardan bo'laman." قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Eytildi. Yani Allah aytdi: "Ey Nuh, sana sen bilan kemida billi bo'lganlarning bir qism avlodiga biz tarafdan nozil bo'lgan omonlik va barakatlar bilan kemidan tushgin. Ularning yana bir qism avlodini hayoti dunyodan bahramand qilamiz. Ondan ular bizning qattiq azobimizga duchor bo'ladi." تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. Ey Muhammed, ani shu qissa g'aybga oid xabarlardandir. Sana uni vahiy qildik. Sen va sening qavming buningdan ilgari uni bilmaydinglar. Sabr qilgin. Shubhisizki, yaxshi oqibat taqvodorlarga mansubdir. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. Ad qavmiga ularning qerindishi Hudni avatdiq. Hud aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Sizlar Allohdan g'ayriga cho'qinish bilan faqat Allohga yolg'onni to'qig'uvchilarsizlar." يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. Ey qavmim, men tabliğ uchun sizlardan ajr so'ramayman. Menga ajr berishni faqat meni yaratgan Alloh ustiga olgan. Sizlar tushunmamsizlar? ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Ey qavmim, Parvardigoringlardan mag'firat tilanglar. Ondan uningga tavba qilinglar. Sizlarga u ko'p yig'in yog'dirib beradi. Sizlarga texmi kuch-quvvat beradi. Sizlar gunohga cho'mgan holda mening da'vatimdan yuz o'rmanglar.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. Ular eytdi: "Ey Hud, sen bizga özüңнің rastlıqını көрсетadigan hech qandaq ro'shan dalil keltirmeding. Sening so'zing bilan biz ilahlarimizni tashlab etmaymiz va sening payg'ambarligingga ishonmaymiz. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. Biz faqat seni ba'zi ilahlarimiz saran qilib qo'yibdi deymiz. Hud aytdi: "Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan ado judaman. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Hammanglar manga suiqasd qilinglar, manga muhlat bermanglar. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. Şübhisiz ki, mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan birmi maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni odil bo'lib, hech kishiga qilchi zulm qilmaydi. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. Agar sizlar mening da'vatimni qabul qilishdan yuz o'rsanglar, yuz o'rgininglarning menga ziyini yo'q. Sizlarga men Parvardigorimning elchiligini yetkizdim. Payg'ambarning vazifasi faqat tabliğ qilishdir. Parvardigorim sizlarni halok qilib, o'rninglarga boshqa bir qavmni keltirdi. Sherik keltirish bilan Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Parvardigorim haqiqatan har bir narsani kuzatib turg'uchidir. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. Bizning azoplash buyruqimiz kelganda, Hudni va uning bilan birga bo'lgan mo'minlarni marhamat qilib qutqizdik. Ularni qattiq azobdan xalos qildik. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. Ani shu Ad qavmi Parvardigorining mo'jizalarini inkor qildi. Uning payg'ambarligiga osiylik qildi. Har bir uchiga chiqqan tarso, shafqatsiz, ya'ni haqqi qarshilik qilib jedallashkuchining buyrug'iga agashdi. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. Ularga bu dunyoda la'nat qilindi. Qiyomat kunimi ularga la'nat qilinadi. Bilinglarki, Ad qavmi haqiqatan Parvardigorini inkor qildi. Ogoh bo'linglarki, Hud qavmi bo'lgan Ad halok bo'lsin. وإلى ثمود أخاهم صالحا
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Samudqa ularning qerindishi Solihni payg'ambar qilib avatdiq. U aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U sizlarni zamindan, ya'ni tuproqdan yaratdi. Sizlarni zaminda turg'izdi. Allohdan mag'firat tilanglar. Ondan uningga tavba qilinglar. Parvardigorim haqiqatan yaqindir. Duoni ijobat qilg'uchidir." قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Ular: "Ey Salih, buningdan burun sen aramızda ümit kılıngan kişi idin. Yani bu sözünü aytishingdan burun aramızda çoğun adam bulup kelishingni ümit kılattık. Bizni ota boğularımız ibadet kılıp gelgen butlarga ibadet kılıştın to'simsan? Shak shubhisiz ki, hakikaten biz sen davet kılgan işqa zor gumandimiz deyishdi. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Salih aytdi: "Ey qavmim, aytinglarchu, agar men Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan aniq dalilga asoslansam va uning rahmati, ya'ni payg'ambarlikka sazobar bo'lsam, shundoq turuqliq Allohga qarshilik qilsam, Allohning azobidan meni kim qutqizadi? Meni o'zinglarga agishishga da'vat qilish bilan menga faqat ziyondan boshqasini ziyoda qila olmaysizlar." وَيَا قَوْمِ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ. Ey qavmim, bu Allah bevosita yaratgan chishito'ga sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allah'ның zeminiga qo'yib etinglar. İxtiyori o'tlisin. Uningga ziyon zahmat yetkizmanglar. Bo'lmasa sizlarni pot yaqinda keladigan azob halok qiladi. فَعَقَرُوهَا فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ 3 أَيَّامٍ ذَلِكَ وَعْدٌ غَيْرُ مَكْذُوبٍ. Ular kishi to'gini bo'g'izladi. Salih aytdi: "O'yinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'lib elinglar. Bu va'da yolg'on emas." فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا صَالِحًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Bizning azob qilish amrimiz kelganda Solihni va uning bilan billa iymon etganlarni rahmatimiz bilan shu kunning sharmandachiligidan qutqizdik. Parvardigoring haqiqatan kuchlikdir, g'olibdir. وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Zalimlarga qattiq ovoz yuzlandi-da, ular o'ylarda o'ltirgan peti qaytib qoldi.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Goya ular öylerde turmagandek. Yani ularning turgan joylari odamzod tarafidan ovat qilinmagandek bo'lib qoldi. Bilinglarki, Samud Parvardigorini inkor qildi. Samud halok bo'lsin. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ. Şübhisizki bizning elchilarimiz, yani farishtalar İbrahimga xush xabar elib keldi. Ular sana amallık tilaymiz dedi. İbrahim, sizlarga amallık tilayman dedi. U uzoqqa qolmay bir mo'zayni kavob qilib elib keldi. فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ. Ularning, yani farishtalarning uningga qo'l uzatmayotganligini ko'rib, ularni xush ko'rmadi. Ulardan qo'rqinch his qildi. Ular, qo'rqmagin. Biz Rabbingning farishtalari, tamoq yemaymiz. Biz haqiqatan Lutning qavmini halok qilish uchun avatildik dedi. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ يَعْقُوبَ. Onun ayoli, yani Sara, bir tarafta turib, Lut qavmining halok bo'ladiganligidan xushallanib kuldi. Biz uningga, yani Saraga, İshaq otliq bolasi bo'ladiganligi bilan va Ishoqdan keyin keladigan Yaqub otliq navrisi bo'ladiganligi bilan xush xabar berdik. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. U, yani Sara, viyay, men bir mo'may tursam, erim bir bovay tursa, to'g'amdiman. Bu haqiqatan qiziq ishqu, dedi. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Ular, Allah'ның əmridən, yani qudratidan ajablanamsan. Allah'ның rahmeti və bərəkətləri sizlərning oilanglarga, yani İbrahimning oilasidagilarga nozil bo'lsin. Allah haqiqatan madhiyalashga loyiqdir, ulug'lashga loyiqdir, dedi. فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ إِبْرَاهِيمَ الرَّوْعُ وَجَاءَتْهُ الْبُشْرَى يُجَادِلُنَا فِي قَوْمِ لُوطٍ. İbrahim'din qo'rqinch yo'qolgan hamda xushxabar uningga yetgan chog'da, u biz bilan Lutning qavmi to'g'risida munozirlashishga kirishdi. إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ أَوَّاهٌ مُنِيبٌ. İbrahim bo'lsa, haqiqatan ko'ngli ko'ksi kang, ko'p chakkuchi, ya'ni dili yumshoq, hamma ishda Allohga murojaat qilguvchi zotdir. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Farishtalar aytdi: "Ey İbrahim, buni, yani Lut qavmi to'g'risida munozirlashishni qo'ygin. Shubhisizki, Parvardigoringning ularni halok qilish to'g'risidagi amri allaqachon tushdi. Ularga cho'qim munozirlashish yoki shafaat qilish bilan
qaytırgılı bolmaydigan azap düşüdü. وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا لُوطًا سِيءَ بِهِمْ وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Bizning elchilarimiz, ya'ni farishtalar Lutning yeniga kelgan chaqda Lut o'z qavmining ularga cheqilib qo'yishidan qo'rqib, qiyin ahvolda qoldi. Ular to'g'risida yuragi siqildi va bu bir deshvar kundur dedi. وَجَاءَهُ قَوْمُهُ يُهْرَعُونَ إِلَيْهِ وَمِنْ قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ قَالَ يَا قَوْمِ هَؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي أَلَيْسَ مِنْكُمْ رَجُلٌ رَشِيدٌ. Lutning qavmi uning qeshiga oldirab kelishdi. Ular burulla yomon ishlarni qilatdi, ya'ni livotat qilatdi. Lut aytdi: "Ey qavmim, mening bu qizlarim sizlarga eng poktur. Allohdan qo'rqinglar. Mehmonlarim ustida meni rasvo qilmanglar. Oranglarda qabih ishdan to'sadigan biror kallisi joyida odam yo'qmi?" قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. Ular Lutqa aytdi: "Qizlaringga bizning hojatimiz yo'q ekanligini sen obdan bilasan. Shuningdek, bizning maqsadimizni obdan bilasan." قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Lut aytdi: "Kaşki mening sizlarga qarshi turadigan kuch-quvvatim bo'lsa edi, yoki iltijo qiladigan kuchlik jamaatim bo'lsa edi, cho'qim sizlarga zarba bergan bo'latdim." قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Ular, yani farishtalar: "Ey Lut, shubhisizki biz Parvardigoringning elchilaridirmiz. Ular hargizmi sana ziyon yetkazolmaydi. Oilangdagilarni elib, kechining oxirida ularning ichidan chiqib ketgin. Ayolingdan boshqa sizlardan hech kishi orqasiga qaramasin. U, ya'ni ayoling, ular bilan birga halok bo'lguchidir. Shubhisizki ularga azob tushadigan chog' tong vaqtidir. Tong yaqin emasmi?" dedi. فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ مَّنضُودٍ. Bizning jazolash amrimiz tushganda, ularning yurtlarini ostin-ustin qilib etdik. Ya'ni ko'mtirib etdik. U yurtlarga biz usti-ustilab sapol toshlarni yog'dirdik. مُسَوَّمَةً عِندَ رَبِّكَ وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ بِبَعِيدٍ. U sapol toshlarga Parvardigoringning dargohida belgi selingan edi. U yurtlar zolimlar, ya'ni Quraysh kofirlaridan yiroq emas. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني
أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Madiyan ahliga ularning qayrindishi Shuaybni payg'ambar qilib avatdiq. U aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. O'lchamda va tarozida kam bermanglar. Men sizlarni haqiqatan boy hisoblayman. Men haqiqatan sizlarning hammini qo'rshab turg'uchi kun, ya'ni qiyomat kunining azobiga duchor bo'lishinglardan qo'rqaman." وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Ey qavmim, sizlar o'lchamni to'g'ri o'lchanglar, tarozini to'g'ri tortinglar. Kishilarga narsalarni kam bermanglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib pishni fasod termanglar. Baqiyatullahi khayrun lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. Allah sizlarga qoldirgan halol rizq, sizlar yiqqan haromdan yaxshidir. Agar sizlar mo'min bo'lsanglar, men sizlarga muhofizatchi emasman. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Ular: "Ey Şuayb, senin namazın, yani dinin, seni ota bovlarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlatqizishga yoki mollarimizni xolig'inimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sen tozimi ko'ngli ko'ksi kang, tozimi to'g'ri yo'l topgan odamsan-da", dedi. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Şuayb aytdi: "Ey qavmim, aytib beqinglarchu, Parvardigorim menga ro'shan poket, ya'ni payg'ambarlik va kang tosha halol rizq ato qilgan tursa, men shundoq ne'matlarni ato qilgan Parvardigorimning amriga xiloflik qilamdim. Sizlarga qilish man'i qilingan narsani o'zimni qilishni xohlamayman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordami bo'lgandila muvaffaqiyat qozona olayman. Hamma ishda Allohga toyinaman va uningga yuzlanaman." وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُم مِّثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِّنكُم بِبَعِيدٍ. Ey qavmim, sizlarning menga qarshi turganliginglar, sizlarni Nuhning qavmi yoki Hudning qavmi va yoki Solihning qavmi duchor bo'lgan azobga duchor qilmasin. Lut qavmining diyori sizlarning joyinglardan yiroq emas. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar, ondan uningga tavba qilinglar. Mening Parvardigorim tavba qilguvchilarga haqiqatan marhamatlikdir. Ularni do'st tutquchidir. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول
وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Ular, "Ey Şuayb, biz senin etqanlarının nurg'unini tushunmaymiz. Biz albatta seni oramizda kuchsiz odam deb qaraymiz. Sening qavm qarindoshlaring bo'lmaganda edi. Biz seni cho'qim tosh kesak qilib o'ldiratdik. Sen bizga e'tiborliq emassan" dedi. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. Şuayb aytdi: "Ey qavmim, mening qavm qarindoshlarim, sizlarga Allohdanmi e'tiborliqmi? Sizlar Allohni orqanglarga cho'rivatdinglar. Ya'ni Allohga itoat qilmadinglar va Allohni ulug'lamadinglar. Parvardigorim sizlarning qilmishlaringlardan albatta to'liq xabardordir." ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. Ey qavmim, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Menmu albatta o'z yo'lim bo'yicha harakat qilay. Uzoqqa qolmay, kimning rasvo qilg'uchi azobga duchor bo'ladiganligini va kimning yolg'onchi ekanligini bilasizlar. Ishinglarning oqibatini kutinglar. Shubhisizki, menmu sizlar bilan birga kutaman. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chog'da Şuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan peti qaytib qoldi. كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Go'yo ular uylarida turmagandek, ya'ni yashimagandek bo'lib qoldi. Madiyan aholisi xuddi Samud qavmi halok bo'lgandek halok bo'lsin. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. Biz Musoni haqiqatan oyatlarimiz, ya'ni Allohdan nozil bo'lgan diniy ahkomlar va ro'shan dalillar, ya'ni mo'jizalar bilan إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ular Fir'avnning buyrug'iga bo'ysundi. Fir'avnning buyrug'i to'g'ri emas edi. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. Fir'avn qiyomat kuni boshlamchilik bilan o'z qavmini do'zaxga boshlab kiradi. U joy nima degan yomon. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Ular bu dunyodami, qiyomat kunidami la'natga uchraydi. Ularga berilgan ikkili dunyoda la'natga uchrashdan iborat bu sovg'a nima degan yomon. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Mana bular aholisini biz halak qilgan yurtlarning xabarlaridir. Uni sana vahiy orqali bayon qilamiz. U yurtlardan izi qolganlarimi bor? Ya'ni aholisi halak qilinib, yurtlarining o'rni qoldirilganlarimi bor? Izi qolmaganlarimi bor? Ya'ni aholisi bilan qo'shib o'rib etilgan ziroatdek vayron qilinganlarimi bor? وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مِن شَيْءٍ لَّمَّا جَاءَ أَمْرُ رَبِّكَ وَمَا زَادُوهُمْ غَيْرَ تَتْبِيبٍ. Biz ularga zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Parvardigoringning ularni halok qilish farmoni kelganda, ularning Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlari hech narsaga asqotmadi. Ularga faqat ziyon soldi. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ani shundoq halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'limi qattiqdir. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِمَنْ خَافَ عَذَابَ الْآخِرَةِ ذَلِكَ يَوْمٌ مَّجْمُوعٌ لَهُ النَّاسُ وَذَلِكَ يَوْمٌ مَّشْهُودٌ. Ahiret azabıdan qorqadigan odam bu qissadan albatta ibrat oladi. Ani shu kun butun xaloyiq hisob berish uchun yig'iladigan kundir. Ani shu kun hamma hozir bo'ladigan kundir. وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَّعْدُودٍ. Uni, ya'ni qiyomat kunini biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. يَوْمَ يَأْتِي لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ. Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lgandila so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ. Badbaxtlarga kelsak, ular do'zaxga kiradi. Ular do'zaxda eshak hang'irgandek tovlab, noli faryod chekidi. خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ إِنَّ رَبَّكَ فَعَّالٌ لِمَا يُرِيدُ. Do'zaxning osmon zemini yo'qolmayli tursa, ular do'zaxda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomliq turaveradi. Parvardigoring albatta xohlaganini qilg'uchidir. وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا ما دامت السماوات وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ عَطَاءً غَيْرَ مَجْدُودٍ. Saodatmanlarga kelsak, ular jannatga kiradi. Jannatning osmon zemini yo'qolmayli tursa, ular jannatda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomliq turaveradi. Bu ularga qilingan üzülüp qolmaydigan in'omdir. فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّمَّا يَعْبُدُ هَٰؤُلَاءِ مَا يَعْبُدُونَ إِلَّا كَمَا يَعْبُدُ آبَاؤُهُم مِّن قَبْلُ
وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوصٍ. Ular, yani müşriklarning butlarga çoqunishining gumrohlik ishkanligidan shaklanma. Ular faqat o'zlarining biz sana qissasini bayon qilgan ota-bovlarga o'xshashla cho'qinadi. Biz ularning azobdan tegishlik nesibasini cho'qim kemaytmay beramiz. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. Şübihsizki biz Musa'ga kitap, yani Tevrat'ni berdik. Onun to'g'risida ixtilof qilindi. Yani onun qavmi bu kitap ustida ixtilof qilishdi. Parvardigoringning oldin chiqargan ularni jazolashni qiyomatga qoldirish haqidagi hukmi bo'lmasa edi, ularning orasida mushu dunyodala yaxshiga yaxshicha, yomonga yomoncha cho'qim hukm chiqarilatdi. Haqiqatan ular uningdan, ya'ni Qur'ondan zo'r gumondadir. وَإِنَّ كُلًّا لَّمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Parvardigoring har bir odamga uning qilgan amallarining mukofotini to'liq beradi. Alloh albatta ularning amallaridan to'liq xabardordir. فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Ey Muhammed! Allah seni buyurgandek to'g'ri yo'lda bo'lgin. Sana iymon etganlarmi to'g'ri yo'lda bo'lsin. Man'i qilingan ishlarni qilib, Allohning cheklaridan chiqib ketmanglar. Şübihsizki Allah qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Zalimlarga moyil bo'lmanglar. Moyil bo'lsanglar do'zax azobiga qolasizlar. Sizlarga Allohdan boshqa do'zaxdan qutuldiradigan hech yordamchi yo'qdir. Ondan keyin hech yordamga erishalmaysizlar. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ. Köndüzning ikki tarafida, ya'ni atiganda va kashqurun vaqtlarida va kechining dastlabki vaqtlarida namoz o'tigin. Shubhisizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yo'yiladi. Bu tushanguvchilar uchun vaz nasihatdir. وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Ey Muhammed, mushriklardan yetgan aziyatlarga sabr qilgin. Allah haqiqatan yaxshi ish qilguvchilarning ajrini bekor qilib etmaydi. فَلَوْلَا كَانَ مِنَ الْقُرُونِ مِنْ قَبْلِكُمْ أُولُو بَقِيَّةٍ يَنْهَوْنَ عَنِ الْفَسَادِ فِي الْأَرْضِ إِلَّا قَلِيلًا مِّمَّنْ أَنْجَيْنَا مِنْهُمْ وَاتَّبَعَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا أُتْرِفُوا فِيهِ وَكَانُوا مُجْرِمِينَ. Sizlardan burun o'tgan ummatlarning orasida nemishqa yomonlarni yer yuzida buzuqchilik qilishdan to'sadigan aql egalari bo'lmadi. Ular orasidan buzuqchilikni to'sib, bizning nijotligimizga erishgan ozg'ini kishilar buningdan mustasno. O'zlariga zulm qilguvchilar aysh ishratlik turmushni qo'g'lashadi. Ular gunohkor odamlardir.
وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Parvardigoring aholisi yaxshi bo'lgan yurtlarni zulm silib halok qilmaydi. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Agar Parvardigoring xolisi edi, bütün odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qilatdi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishquchilardir. إِلَّا مَنْ رَحِمَ رَبُّكَ وَلِذَلِكَ خَلَقَهُمْ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Allah ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning "Men cho'qim jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqiziman" degan so'zi aniq belgilandi. وَكُلًّا نَّقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَٰذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ. Ko'nglingni xotirjam qilish uchun sana payg'ambarlarning qissalarini bayon qilib beramiz. Bu qissalar haqiqatni, mo'minlar uchun va'z nasihat, ibratlarni o'z ichiga olgan. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنَّا عَامِلُونَ. İman etmaydiganlarga aytqinki, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Bizmi o'z yo'limiz bo'yicha harakat qilaylik. وَانْتَظِرُوا إِنَّا مُنْتَظِرُونَ. Sizlar ishinglarning oqibatini kutinglar. Bizmi albatta shuni kutamiz. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Osmonlardagi va zamindagi g'aybni bilish faqat Allohga xosdir. Hamma ish Allohga qaytariladi. Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin. Parvardigoring qilayotgan ishlaringlardan g'ofil emas.